800 dollarga tushirib qo'ydik. Egalari nomerlari Telegram kanalida, o'tib olib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. Eng arzon Namangan kanalidan uzoqlashmang, arzonlari oldinda bo'ladi. Bosamiz, jigarlar. 97-yil Damas mashinasini atigi egalari bilan tortishib, tortishib 800 dollarga tushirib qo'ydik. Nomerlari Telegram kanalida, o'tib olib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. Endi nima desa bo'ladi? 06 olgandan shuni 800 dollarga olib, eti betini qarab, tayyorlab minib yuborsa bo'ladi. Tirikchilikda o'tkazsa ham bo'ladi. Bunaqa kuzov qismida chizilgan, qirilgan joylarini qildirib olsanglar, yaxshi holatga keladi. Qildirib olsa bo'ladi. Asosiysi motor, ходовой, korobkalari yaxshi ekan. Balonlari ham zo'r bo'lib turibdi mashinani. Balonlari ham zo'r. Bunaqa joylarni qildirib olinadi, bo'ldi. Zo'r bo'lib turibdi. Даже egalari 100 gazi bor, 100 gazi bilan bonusga 800 dollarga berib yuboraman deyaptilar. Nomerlari Telegram kanalida. Xo'p, обшивка lar bo'lgan, чехол, magnitofon bor. Стойка largacha bo'lgan, потолок largacha hamma сиденья lar turibdi. Ozgina mehr berib yuborilsa, lekin yomon emas. Bunaqa narxga 800 dollarga topish qiyin. Albatta, bunaqa narxlar eng arzoni Namangan kanalida bo'ladi. Guvohnomani ham oldik mana, eng arzon Namangan kanaliga. Xudo xohlasa, arzonni qo'yishda to'xtamaymiz, albatta, qo'llab-quvvatlab, layk bosib tursanglar, bundan arzonlarini chiqaramiz. Egalar nomerlari Telegram kanalida, eng arzon Namangan kanalidan uzoqlashmay, 97-yil Damas mashinasini atigi 800 dollarga bosamiz, jigarlar.